Yo do'stlar, salom bilan Abram Pa. Bugun xo'sh do'stlar, sizlarni yangi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Xudo xolsa, bolalar, bugun sizlarga chutki bitta prank video tayyorlab qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Vashche jostki prank bo'lgan, mana shu vashche jostki prank bo'lgan. Kutmagan bir vashche kutmagan holat bo'ladi, vashche bo'lgan. Dazular har xil gaplarni aytib, suv tutajishga u yo'q bu yo'q qilishdan oxirida baribir ham yeganini videoni oxirida ko'rishlar mumkin bo'ldi. O'shaning uchun sizlarga bitta gap, videoni oxirigacha ko'ringlar, maksimal like bosib, bitta comment yozib ketinglar bo'ldi. Xudo xolisi 20 taga ham o'tdi, maksimal obuna bo'lib turinglar. Ham aytmasa bo'lar, bizning Telegram kanallarimiz bor, YouTube servis tepamda turadi. Telegram kanali bu yerga chiqarib qo'yaman. Hammasiga obuna bo'linglar, like bosinglar, maksimal foydalanish qilinglar. Abram Family har doim sizlar. Hop, bo'ldi endi. Friend ko'p hozir link yotib ketadi. Link yotishdan oldin bitta like bosinglar, hozir tekshirib turay. Etu, kim tushdi? Obrozgina lift to'g'rilab olishga harakat qilishim kerak. 50 ta chekka. Abramni o'zimi? Kim gapirotdi? Abram o'zingmisiz? Abram o'zingmisiz? Yo'q, obunachi seni. I won my last match. Bir kabr o'ynashga haqqing yetadimi? Fake. Da, yetadi. Kiyim tashlab beringlar. Kim mana bir dana derlarning kiyimniki. Bot tashara bile. Maki. Sanga emas da bot. O'zingni yeb qo'yaman. Birga bir o'ynaymi? Sanga emas. Nimaga kirishim bilan? Kirishim bilan nimaga sirasi bot do'stlar tushunmadi. Sanga emas. Bot. Bot qilsam? Ey bile. Bot mu? Men lekin 2 ga 1 bo'lsa ham TDM'da yutib qo'yaman bot bo'lsam ham. Ha, o'tindan kulyapsan, bilet. Bir qo'lim bilan seni bilet nokaut qilib qo'yaman. Yo'q-e. Ye. Yetma. Yutib qo'ysam ham bo'ladi, lobby o'ynab. Yutib qo'ysang, agar Abramni haqiqiy bo'lsang, Abram Sila deb qo'yaman. Agar fake bo'lsang, Kajon deb qo'yasan, bo'ladimi? Bo'ldi. Davay. O'yindan keyin. Ko'yishga tayyor turmi? Yo, bir o'ynaymiz. Bo'ldi, farqi yo'q hozir ham. Yo, birga bir o'ynaymiz. Yo, ikki ga bir ham ko'rlayman sizlarni. Bir qo'lim bilan yer tomoni bot tashara. Voy, mani o'q qilishdi. Botsan, qara, botsan seni urdi. Bot. Yo'q, qanaqa pro igrok ekan bu, mana Ramzes qilib olganikini. Kedon nechiki? Kadama, kada 5 bo'lib yotibdi-yu, uzatdi-yu, kada avantmanni. Ham bo'ldi. Qanaqa bot? Meniki 14. Etdim. Voy, 14 qadami? Etdim, xolasinglar TDM'ni yozdim, yorib yuboraman dedim. Seni yutib yuboraman dedim, bilay. Bo'ldi, o'ynaymiz. Yutqisi nik qo'yib yuborasiz shunaqa. Bo'ldi. Bo'lib boshala. Otib yurtman man odamlarni. Kim ayt? Sanga emas boshala. Bilet o'zing fake qilib olib, bilet o'zingcha 2 ga 1 o'ynayman deyishingga bilet baxuy. Toy tamam, bossam. Esam bot qisali. Qanaqa bu? Yoramanmi? Sanga masali. Abramni rostanligini ham o'qib kelsang, Abramga ham javob. Abram o'ziga ham javob. Javob. Bot qisali. Abramga, Abramga ham bot qildi. Kek qo'ygan san bildi. Buni itam biladi fake qilib qo'yganingni. Qol ketdingda hozir chiqamiz, TDM o'ynaymiz, nima bo'larkin, bo'ladimi? Bo'ldi. Hozir bitta shu o'yinni tamomlab olay. Davay, chiqing. Totali tamomlash shart emas, chiqinglar, ketdi. Mark the location. O'tin. Voy, mana oxiri lobbyga olib chiqdim, ketdi. Tamam, o'g'rilar. Voy, nimalar deb tashlabdi? Bo'ldi. Hozir lobby ochaman. Alo, lobby ochaymi? Ochish bile. 4-6-mi, 24-mi? Qara, yutqizsanglar, Abram sizlarga 5 marta aytasizlar. Agar men yutqizsam, men sizlarni nikilan etib 5 marta sizlar deyman, bo'ladimi? Bo'ldi, 24 och. 24. Ketdi. Bo'ldi, hozir lobby qanaqa bo'lishini bilaman.
mana bo'ldi. Endi ham o'ytaraman mana shu ikkalarni qarab turib, o'zligidan o'zligi unaqa tutashgani vasi hayron qoldim bo'ldi. Xo'p, nima bo'lsa ham bo'pti. Sizlarga bitta yangiligim bor. Abram Family jigarlarim, xudo xolisi biz Telegram kanalda 1k bo'lishimiz bilan 2 ta erpilik konkurs boshlaymiz. O'shaning uchun Telegram kanallarga o'tib qo'yinglar. Silkasi kommentariyada bo'ladi. Maksimal podeshka beringlar. Hozir mana shunglarni alishtirib olay. Shunaqa alishtirib olmasam bo'lmayapti chuti. Mana Telegramdagi ham o'tib maksimal podeshka beringlar, xolo. Maksimal bering. Karela UC Series tepamda turadi. Komment Telegram kanali bu yerga chiqaramiz silkalari bilan hamma yoq. Juda ham bu yoq nimadir bo'lib qopti mana shunga nima bor? Mayli nechi. Nechi eplaveramiz endi. Eplaveramiz. Mayli. Buni nimaga tasvirlamaysiz degan ko'pchilik bolalarga javobim bu man legendarni noshligim. Bu juda ham yaxshi ko'raman o'shanga. Iy bilan. O'l bot bilan jonim yo'lik deb o'tib ketyapman. Vashi bolalar hozir qorini ham ikkalasini qarab turinglar. Bolalar, esa shu Telegramga sirasi. Gnidalarni xo'rlashim kerakmi? Vashi xo'rlashim kerak. Masuka gaz, kare ile emuniyim azalabim. Masuka. Vay böyle kare, tek yudulikim oldu mu aile? Mali niço niço, Abraham family, çocuğumuz. Vay bir kelasın hazır, yon mu yoramam bari. Harus. Vay. Vay böyle hit berdi, yuba, ruh hit bermegen bari. Uy bola uji hayotdan chiqilib qoldi bola mani aytimdagi. Xarush. Oy bo'tcha bola. Mana xo'p skavrovkalar urib tashlayman kerak bo'lsa. Чувствую камина вообще. Очень чувствую камина, бля. Бу этому чувствую камина, санла. Я вырвусь, хорлин. И, бля, уже... Граната от шоу сейчас духла. Ой, бля. Ой. Пидорас. Высокий ноп. Там дома была сын. Уже, о, соки ши башла дуже. Духоны беру орды, ю, уже духоны беру. Шуна каларнан берет пешады, духу энды. Этмей койу ран. Буан жанна, би одан амуту койшты бару. Ай, ма икки кады горло омма зато. Утур жинагар икки аласын ям жан. Ben ne kadar ligim mi bilmem yaptı. Kadar ligim mi bilmem yaptı cinnele. Valla horluyum ben dedim ama sizler videonun okur gece görüyle böldü. Abraham koyun mu liyim bile. İyi. Vooooy. Kan hakkı sakir yap böyle. Bot doğap denecele. Сука. Ой, жанна. Мабле. Кулак ударом. Ой, бля. Я могу шотти. Бенли, мозги нам все мяг сунир кен келаси. Шун нам хорли мауз карап крыли. Там мик хорасла. Бот топ, дена заебал. Хорош. Хорош. Это не миски. Боча.
Muamele Leon. Otur koyalım. Alınmış. Alınmış. Хорош. Иван, бля. Эй, бот. Трючень, бля, я дух. Челюсти курку, ты болы. Келишке қорқытты, болы, келишке. Келишке қорқытты. Уан. Хорош. Насу. Ой, деймон. Хорош. Ай, питарас. Яна сөкеді, яна сөкеді. Ките бұл тұр бүткізі осын. Қарап тұршыны қары. Ой, деймон. Хорош. Мас, сука, ikkita bo'lasanmi, 10 ta bo'lasanmi, farq qo'y vashi. Olsanam. Mas. Mana, fixet bilan. Nechta bo'lishim vashi foydasi. 10 ta shu to'g'rimdan. Voy, men birinchi otuvdim, lekin mayli. Baribir ham unaqa payt Koreya yaxshida. Yo'q. Voy. И ой, оның да ем бар екен. Хорош. Кен. Мас. Дарас, оғыңыз. Ой, яна сөкін отты. Иван. И құлаққа кел шатығыз. Қач, қач, қач. Қач. Мана. Екенші бұтқаны. Ой, юрісі мүні, юрісі үші бөлі. Қан. Қан екенші болды. Шотты қарайла, бұл ол 2 кеді. Нормалды тұташым асыпа. Сипан бұл. Бұл ол теппеді үші серіңіз, телеграм канала, комментария бұлады, фүл өтіп максимальный поддержки берамыз. Оқыр көзі көрі ол, ашы бұлма болды. Манафи. Вон. Ашы, үші асап кетшікшті бұл ол. Хорош. Кенафи. И скаурот кира на нафиг. Хорош, ты кита на нафиг чела. Кита вот рано. Че как-то... Блед. Кану бленду. И... Кита ебаный, это шум керек. И пистолета олды. Ана, пистолетті нәме ордан бемейді. Пистолетті үріпті, ой тегді. Пистолетті үріпті, білі, отома әпті бәрі. Қайығы кетті бұл. И білі, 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 ок. Вай! Вайной. Хорланды, білі, хорланды. Мәне, сетчелі. Мәне, сетчелі. The red team doesn't have a lot of time. И хорош. Нас сучка. Кем жорамын борушлан. Давай, 3 ташу тоглуп шунака жиглатам ан хоз машланы. И вой, сакирады. Яна бот деди. Мен ё масабга чыгыш болду лекин. Бля, я думаю, өлмейди. 2 ташу катта бу кетиши. Мана, оның бұл. Қаны, қаны, қаны. Тегді жуу, тегді жуу. Ет. Иките сөт өз болды. Ой, хорош, жена бітті. Хорлый ма ормасын. Ой, бітті сқар отты. Вай, еп. Оз ем ақыламан декен. Мас. Сөке бөле. Абрам сыйлан ақылы бөле. Болла, қырғы ойды керме, ашалет, қырғы ойды керме бөләдім. Ахуй, ет.
Бля, 40 у 20 каны бу бланда жала. Шахмы мамки. Кинчиси. Давай. Он нима бўлди энди? Нима, ким бўлди ке энди? 2 кида еб жала. Йўқ, брат, ўзинга кафин, брат. Мен ишонмагандим ўзи. Шунака бўлади, кишеринг олмаяпти ҳам даже. Бўлди жала. Босқа гапирмайдиган бўласан энди, тушунарлими? Абрамсила. Keremas endi Abram Sila deganingiz. Omad biraz. Hop bo'ldi mana video ham tugadi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizlarga abdushi rahmat. Alloh xudo xolsa 20 kaga ham os qoldi. Maksimalni obuna bo'lib bitta like bosib kommentariyaga ham omad deb yozib ketinglar bolalar. Telegram kanaliga ham o'tinglar. Telegramda bir kabosa konkurs qilamiz. Abram Family taksida sila. Bo'pti.